Assalomu alaykum hafta bozor obunachilari. Namangan mashina bozoridan mamlakat doimo bozorga chiqa olmaydigan mashinalardan, inomarka mashinalardan Audi TT deb aytib o'tilayotgan egalari tomonidan bizga aytib o'tilayotgan inomarka qop-qora rangdagi mashina. Hozir bir qator aylantirib ko'rsataman mashinani. Imkon darajasida buni kaliti do'stlar sheriklarida ketib qolibdi endi. Sheriklarni kutmadim-da, sizlarga bir qator ko'rsatib qo'yoray degan maqsadda syomka qilyapman. Balonlarga e'tibor beringlar. 235 ga 45 18 razmerli mamlaka Hussein diskada ekan. Audi mashina. Mashina yopiq hozir aytib o'tgandek, kalit sheriklari ketib qolgan. Bu yo'lat e'tibor berasizlar. Yopiq mashina. Orqadan ko'rinishlari. Hozir buni ko'rsatishimdan maqsad nima deydi? Doimo chiqarmaydiganligi uchun bozorga mana TT modeli Audi. Shunaqami? Xo'p. Hozir buni narxini aytaman, sizlarga texnik holatlarini aytaman. Qolgan aytilmagan ma'lumotlar через telefon egalaridan olinadi. Aka, kelinmo mashinaning narxini aytib qo'ying. 15 ming. Texnik holatlari qanaqa aka buni? Shunaqa holatlari? Texnik holati. O'ta ideal. Ideal. Minishga tayyor, olgan odam rasud qilmaydi demoq. Shunaqami? Necha obyomli motor dollari bu? Bu 1.8. 1.8. Nima deyiladi bu? Hali kupe deyiladi. Audi TT. Audi TT. TT. Nomer zoting. 99lik 788 788 3003 ga telefon qilib batafsil ma'lumotini o'sha raqamlardan olinglar. Kraskasi qanaqa edi? Ust qismi asvijit qilingan. Polni usti asvijit bo'lgan. Shunaqami? Bozoringizda. Eshitilar bo'lsa, batafsil ma'lumotni через telefon egalaridan olasizlar. Mashina qulupligi uchun, yopiqligi uchun, kaliti sheriklarida ketib qolganligi uchun kutib o'tirmadingiz, e'tiborlaringizga havola etib qo'yardik.